$100. Ikkalasiga bo'lmayman. Bo'riyev Muhriddin oshnasi asli mana shu o'zimizning Chashmayabuzondan shu odam nomidan $100 puli bor. Olasizlar. Bir qarsak chalingiz. Oling, bekor qarang. Kel. Qayerda? O, Surxondaryodan Yusuf polvon. Nishondan Islom polvon. Bu ikkalasiga ham 1993 yilda yigitlar nomidan $100 bor. Olasan, bugun dollar tashlaymiz. Voy, Xudo xolalidan qara, sen men qara. Sen Yusufga ber. Yusufga ber. Bersin. Qani ketdik. Qayerda? Qarasin qara. Angardan Bu polvon Murat polvon. Olim polvon Surxondaryodanmi? So'rab polvon Qashqadaryodan. Abduzafar. Ey, bu yoqqa. Shunda qo'yib turaymi buni? To'xta, to'xta joyingga. Almardan Qulmurat bosh nomidan 200 ming so'm. Meni qilib Sayfiddin jezdasi nomidan 200 ming so'm, 400 ming so'm pul berasan, yana qo'shaman. Ha, shunday. Menga yana katta. Aha, xo'sh. Xayr. Surxondaryodan Bahrom polvon, G'uzordan Sardor polvon. Ikkalasiga Almardanov Aliyor bog'asidan ham 200 ming. Yorqulov Asqar akasi nomidan 200 400 ming so'm pul bera olasan. Ma Najmiddin, Naji. Ushlab yoqqa kel. O'rtaga. O'rta kanka tortishdi. To'xta. O'rtaga olsin. Kel. Xayr. Angar Surxondaryodan Javohir polvon. Qashqadaryodan o'zimizning Bunyod polvon. Olib kel. Rahimov Gulsaid bobosi nomidan bitta ko'stim sarkasi bor, ustida 100 ming so'm puli bor olasan. Zafar! Kim bekovul? Zafar sen hali Ey, chiqma, Bekovul, tovuqqa ey. chiqasan, e? Rajim mashta. Ha, haydi. Hali chiqyapmas. Haydi. Ha, endi tovoq polvonlarni bu yoqqa chaqiring. Bo'lsa agar. Oy yetilib ketdi. Vaqt o'tib ketami dedi. Sherali. Zafarbekka. Bu yoqqa kelsin. Mana ha, Zafar polvonga kelgan. Dehqonoboddan, o'zimizning yangi qishloqdan Zafar polvon, marhamat keling. Mana shu polvonga kel. Kel, biroq zo'r qo'yaman, kel. Kel. O'sib ko'rishsin. Bu yoqqa, bu yoqqa, mana o'rtaga chiqma. Mana shu, bo'ldi, ol shu. Ol shu. Keladi hozir oldingizga. Oldingizga keladi qaytib. Bo'ldi, bo'ldi. Aytib qo'yamiz, G'ayrat buva. Bo'ldi. Ya Mirkomil qolat, Mirkomil. Surxondaryolik qo'ying. Ey, Yoqub aka. Surxondaryo. Yoqub aka. Ey, Yoqub aka. Ikkovga ikkov kelsin. Xo'sh, Xudoyberdi polvonniki halol o'rtoqlar. Boshida Muhammad Qodir polvon. Nishonda Sardor polvon. O'zimizning 7-sovxozdan, nishon 7-sovxozdan. Ikkalasiga Amirov Ahmad bobosi nomidan 800 ming so'm puli bor. 1 milliongacha ko'taramiz. Hey, yerda o'tiribdi, o'zi beradi.